Assalomu alaykum, bizning tubdagi kuzatuvchilarimiz 15 noyabr kunidan boshlab Osiyo qit'asida jahon chempionatiga saralash bahslarining 3 bosqich 5 tur o'yinlari start berildi. Birinchilardan bo'lib O'zbekiston terma jamoasi Koreya Respublikasi mehmoni bo'ldi va o'yinning 1 taymida 1-0 hisobida oldinga chiqib oldik. Darvozabon va himoyachilar xatosidan Marat Bikmayev ajoyib tarzda foydalandi va hisobni ochdi. Birinchi taymda O'zbekiston terma jamoasi ideal tarzda o'tkazdi, desak adashmagan bo'lamiz. Birinchi taymda Davron Hoshimov va himoya chizig'idagi o'yinchilarimiz Son Hyon Mindek hujumchini ushlab qolishni uddasidan chiqishdi. Ammo-lekin ikkinchi taymda bu ishni eplay olmadi. Birinchi golni ko'rib turganingizdek, Igor Sergeyev darvozabonga bosim uyushtirdi va shu bosim ostida darvozabon xato gol qo'ydi. Marat Bikmayev tajribasi evaziga bu vaziyatni golga aylantirdi. Hammasi mana shu o'yinchi tushkunga qadar hammasi joyida edi. Ikkinchi taymning 67 daqiqasidan so'ng o'yin butunlay o'zgardi. Bizning futbolchilar charchoq alomatlari sezila boshladi va bu alomatlar o'zini sezdirdi. Birinchi gol o'yinning 2 bo'limining 67 daqiqasida kiritildi. Bu yerda himoyachilardan da ko'ra Labanovni ayblash to'g'riroq bo'ladi. Ancha vaznni orttirib olgan Labanov sakrashni ham qoyillata olmadi va sharmandali tarzda gol o'tkazib yubordi. Hamma O'zbekiston muxlislari o'yin 1-1 hisobi bilan yakunlanishini kutayotganda, afsuski o'sha Son Hyon Min yana bizning himoyachilar qo'yib yubordi va ikkinchi golni ham koreyaliklar kiritishga muvaffaq bo'ldi. Hisob bundanda yirik 2-1 yirik bo'liklashib ketishi mumkin edi, ammo-lekin koreyaliklar buni istashmadi. Ikkinchi taymda bizning murabbiyning taktik o'zgarishlari o'zini oqlamadi. Aksincha, Ulish Telikening har bir o'zgartirgan 10 futbolchilari foydali bo'ldi va gollarda ishtirok etdi. Shunday qilib bizning jamoamiz yana azaliy 3 o'ringa joylashib oldi. Angliya Premier Ligasida Arsenal 4 o'rinni o'ziniki qilib olgan bo'lsa, Osiyoda O'zbekiston 3 o'rinni hech kimga bermasligi aniq bo'lib bormoqda. Shunday qilib bu mag'lubiyatdan so'ng bizning jahon chempionatiga chiqish imkoniyatimiz juda pasayib ketdi. Bundan buyog'i bizning xato qilish haqqimiz yo'q. 5 o'yin va kamida 4 g'alaba qozonishimiz kerak. Yoz oylarida Eronga qarshi kechadigan o'yinni hisoblamaganda qolgan raqiblarni mag'lubiyatga uchratishimiz mumkin va asosiy o'yin sentyabrda Koreya Toshkentga keladi va Bunyodkor stadionida mana shu mag'lubiyat uchun alamimizni olamiz degan umiddaman.